Uch xil yangi rangimiz chiqqan. Material MDF bo'ladi. Mana bu qismlari MDF dan ishlangan. Galogenlar bemalol shunaqa qilib moslab olsangiz bo'ladi. Tunuka fon потолок larga juda ham mos tushadi. Assalomu alaykum, YouTube obunachilari. Bugun sizlar uchun yana bir yangilik bilan keldik. Yangilikni ko'rishdan oldin sahifamizga obuna bo'lib qo'ying, chunki kundan kunga O'rmon kompaniyasida yangi lyustralar va bor lyustralarimizni yangi variantlari chiqyapti. Xo'p, demak, bugungi yangiligimiz aynan bu high-tech lyustramizni yangi ranglari chiqqan. Avval biz обзор qilganimizda bu ikkita rangi bor edi. Ko'rsalar ham bo'ladi. Oq MDF ga угольный lari bittasi qora edi, bittasi kumush edi. Ko'rsalar ham bo'ladi. Bular размер lari 90 ga 90. Endi yangiligimiz nimadan iborat? Bittasi ko'rsalaring, 3 xil yangi rangimiz chiqqan. Bularimiz мокрый MDF ga qora угольный lik, мокрый MDF ga tillo угольный lik va мокрый MDF ga kumush угольный lik. Xo'p, bu lyustramiz bo'yicha endi ozroq ma'lumot bersak, materiallari bo'yicha, yoritish tizimi bo'yicha. Xo'p, lyustramiz asosiy materiali MDF bo'ladi. Mana bu qismlari MDF dan ishlangan. Va mana bu qismi esa угольный larimiz alyumindan ishlangan. Ya'ni eng sifatli materiallardan foydalanganmiz. Bu tarafda mana galogenlarimiz bor. Bu galogenlarni bemalol shunaqa qilib moslab olsangiz bo'ladi, agar mabodo zarurat bo'lsa. Bu galogenlarimiz aylanasiga 12 ta 7 lik, ya'ni 7 vattlik. Bu 36 vattlik o'rtada plafonimiz bor. Umumiy lyustramizni ma'lumoti shunaqa. O'zi bu lyustramizni asosan tavsiya qilamiz. Alkamontlariga va tunuka fon потолок lariga juda ham mos tushadi. Mana tepada o'rnatib ham qo'yganmiz. Mana o'rtadagi plafonimiz sariq va oq bo'lib yonadi. Galogenlar yonishini ko'rib turibsizlar. Undan tashqari ham o'zi потолок larga o'rnatishni ham boshlaganmiz. Ularni ham videosini qo'yib ketamiz. Ranglarini o'zingizni потолок ingiz dizayniga moslab tanlab olsangiz bo'ladi. Xohlasangiz, mana мокрый ga kumush rangi, мокрый ga tillo rangi yoki мокрый ga qora угольный rangini tanlab olsangiz bo'ladi. Undan tashqari o'sha avvalgi ranglarda oqqa qora, oqqa kumush. Bemalol o'zingizga yoqqanini tanlab olsangiz bo'ladi. Xullas, bugungi yangilik shundan iborat edi. Agar bu lyustralarimizni narxlari qiziq bo'lsa, quyidagi raqam bilan bog'lansangiz, to'liq ma'lumot berishadi yoki showroomimizga tashrif buyuring. Showroomimizni manzili Farg'ona viloyati Satkiy okrugidan Farg'ona aeroport tarafiga ketaverishda o'ng tarafda joylashgan. Xullas, quyidagi raqam bilan bog'lansangiz, manzilimiz bo'yicha ham lokatsiyalarni tashlab berishadi. Telegramdan yozsangiz, to'liq ma'lumot berishadi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Obuna bo'lish ham esdan chiqmasin.